O'zbekiston va Qirg'iz Respublikasini bog'lovchi Farg'ona chegara bojxona posti. Bu manzilda 20 nafardan ziyod qirg'izistonliklar iliq kutib olindi. Ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik aloqalarining yanada kengayishi va davlat rahbarlarining kelishuvlari natijasida 2024 yilning 26 iyulidan boshlab Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasining Farg'ona chegara bojxona posti hamda Shohimardonga kirish qismida joylashgan Oqqiya bojxona punkti tun-u kun ishlash rejimiga o'tkazildi. Xudoyama cheksiz shukr, mana shu kechagi kundan boshlab O'zbekistonga 24 soat bo'yi kirib saqlab kelganmizchi. O'shunda shartlar tuzilibdir. Murda bu shayin onda soatlar qo'yilgan emas, vaqtincha bir soat chegaralangan edi. Ayniqsa mana qadam jar rayoniga shunday yaxshi bo'ldi. O'zbekona milliy musiqalar jarayongi bilan qirg'izistonlik mehmonlar Farg'ona tumanidagi Chimyon qishlog'ida joylashgan So'nim sihatgohda tantanali kutib olindi. O'zbekistonda Xalqlar do'stligi kuni keng tantana qilinyapti, keng nishonlanyapti. Bugungi tashkillangan tadbir ham aynan Xalqlar do'stligi kuniga hamohang ravishda tashkillandiki, kecha muhtaram yurtboshimiz Xalqlar do'stligi kuni munosabatidan O'zbekiston xalqiga yo'llagan tabrigida ham albatta qo'shni mamlakatlar bilan azaliy do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlash borasida olib borayotgan islohotlarni alohida e'tirof etib o'tdilar. O'zbekiston Kasaba uyushmalari federatsiyasi hamda Farg'ona viloyat hokimligi tashabbusi bilan qo'shni Qirg'iziston Respublikasining Qadamjoy hamda Batken hududlaridan 20 nafar nuroniylar Farg'ona viloyatining shu Chimyon qishlog'idagi So'lim go'shasida joylashgan sihatgohda dam olish uchun taklif etildi. Mana kelgan shartlar bir ham yaxshi ekan. Shunday alari pak yerga olib keldi bizni Alloma besab shukr. Oldin ham kelganman, 6 tariqdan sanatoriyasiga kelganman. Bu yer ham shunday yaxshi edi. Ikki davlat birin-biri do'stlashib, mana yaxshi ishlarni uyushtirishi, bizni mehmon qilib to'sib olganingizlarga dag'in rahmat. O'zbekistonning xalqlar do'stligi kuni ekan. Biz undan xabarimiz yo'q edi. Shunga to'g'ri kelib qolibdi, shunday bayramlar bilan yaxshilab to'sib oldingizlar, katta rahmat. Qirg'izistonni prezidenti Sadir Japarov bilan Shavkat Mirziyoyev yaxshi bir-birini izzat hurmat qilib suylab, xalqni bordi keldisini yo'lga qo'ydi, yo'llarni ochdi. Ma'mulalar yaxshi bo'ldi, savdo-sotiqlar yaxshi bo'ldi. Farg'ona go'zal tabiati va ob-havosi bilan mehmonlarni ham o'ziga maftun etmoqda. Qirg'iz Respublikasi bilan do'stlik aloqalarining mustahkamlanishi qo'shnilarimizga yurtimizga kelib, maroqli hordiq chiqarish va salomatliklarni tiklash imkoniyatini yaratmoqda.